bismillahi rohmanir rohim finafs mavzusidan o'tgan darsimizna davom etyapmiz bugun o'n birinchi sentyabr ikki ming yigirmanchi yil o'tgan darsda tariqat ta'lim mavzusiga ketib to'xtagan ekanmiz ta'lim berish va olish yo'li haqida umar ibn xattob roziyallohu anhu aytganlar ey odamlar ollohni bandalariga yomon ko'rsatib qo'ymanglar shunda bir kishi ki, aytdiki olloh sizni isloh qilsin qanday bo'ladi ollohni bandalariga yomon ko'rsatib qo'yish umar aytdilarki birlaring imom bo'ladi odamlarga namozni uzun o'qiydi va odamlarga e, keyin o'tirgan namozlarini yomon ko'rsatib qo'yadi va qissaxonlik qilib o'tiradi deganlar ya'ni xullas mana dindan odamlarni bezdirish ollohni odamlarga yomon ko'rsatib qo'yish ekan buni bir ikkita misolini aytyaptilar birinchisi bittang imom o'tib olasan namozingni uzun o'qiysan orqadagi odam tezroq tugatsa edi deb tishini tishiga qo'yib o'tiradiyu yoqtirmayapti mana shu odam hozir namozni siz lekin buni namozni yoqtirmayotganda ayblashdan avval namozni o'sha odamlarni rioyasini qilmay uzun o'qiyotgan odamni ayblash kerak chunki uzun o'qigisi kelsa borib o'zi uyida o'qisin lekin odamlarni shuning uchun rasululloh aytganlar <Salli> bihim solata adafihim odamlarga imom o'tsang ularni eng zaifini inobatga olib namoz o'qi yani deganlar demak bir odam hozir ichida yomon ko'rib o'tirsa ana shu odam imom o'tgan odam gunohkor bo'ladi namozni ichida ollohdan ollohdan bir xuddiki nafratlanib o'tirganday bo'lib qoladi orqadagi odamlar ikkinchisi aytyaptiki qissaxonlik qilib o'tiradi deyapti ya'ni masalan namoz o'qish kerak u kishi o'tiraveradi maruzani cho'zib ko'pincha ramazonlarda ko'rasiz mana shu narsani shunchalik oyog'i uzilib tushadimi deysiz odamlarniki o'zi chala cho'lpa qilib to'rt rakat namoz o'qiydida tarovehni o'qigandan keyin endi bir dam olaylik deb o'tirib olib bittasi yarim soat maruza qiladi nimani dam olasan deysiz ha hozir o'zi bor yo'g'i to'rt rakat namoz o'qigan bo'lsang a undan ko'ra namozni tez tez o'qida keyin ma'ruza qilging kelsa tarovehdan keyin qil o'tirgisi kelgan odam o'tiradi ketgisi kelgan odam ketadi hamma namoz namoz uchun endi kutishga majbur odamlar maruzasini eshitishga majbur qilib o'rtada yarim soat maruza qilib nima qiladi bu odam mana shundi aytilyaptida man qissaxonlik qilib o'tiradi deyapti endi gohida ki qissaxonligi ham mana shuning uchun ham mana ma'ruza qilish demayapti umar qissaxonlik deyaptilar yani kim qayerdagi gaplarni qissa qilib aytib o'tiradi yoki umuman olganda o'sha ma'ruzalarda ham bir Be besh daqiqa o'n daqiqada kerakli kerakli gapni gapirib tugatsa bo'ladigan ma'ruzani qissa qissaxonlik qilib yarim soat qilib cho'zadi ana shuni aytyaptilar shunda shu xutbasidan joniga tegib odamlar tishini tishiga qo'yib o'tiradimi qachon e tugatarekan bu odam deb ollohni yomon ko'rganday bo'lib qolar ekan shunda shunga esa sababchi shu imom yoki shu qissa xon bo'ladi shuni yani aytyaptilar umar roziyallohu an ey odamlar ollohni bandalariga nafratlantirmanglar degan yani, o'tirib olib bittan uzun namoz o'qib yoki yana biring o'tirib olib qisaxonlik qilib endi xuddi shu narsani hozirgi kunda mana nimalar dars tarqatayotgan admin ana shunaqa odamlar ham xuddi shu holatga tushib qolishi mumkin da'vatdan odamlarni nafratlantiradi chunki bir soatlik darsni ichidan faqat odamlar nafsoniyatiga tegadigan joyinigina kesib olib yoki o'sha nomnigina qo'yib yoki kimlardir masalan rasmini qo'yib qo'yib ularni nafsoniyatiga tegib ana shunaqa qilib odamlarni da nafratlantiradi da'vatdan siz umumiy qilib gapiraverasiz buyoqda u kishi o'zini hayoliga kelgan nom bilan nomlab hayoligi kelgan odamni rasmini qo'yib qo'yaveradi uni o'sha odam ko'rsa nafratlanadimi bundan ollohdan nafratlanadi shunda u bizdan sizdan emas shu gap mana shu gapirilayotgan gaplardan qur'ondan sunnatdan nafratlanib ketadi xususan johil odam bo'lsa o'shalarni rasmini qo'yib qo'ysangiz nafratlanadi har qanday odam uncha muncha iymoni bor odam ham nafratlanib ketadi ana shunaqa odamlar o'zi yaxshilik qilyapman deb o'ylab ollohni odamlarga yomon ko'rsatib yurgan bo'ladi oxiri so'kib yuborish ham mumkin ollohni ular e bor diningni ham seni xudoyingni ham deb shuni shunga so'kishgacha olib borgan odam shunda sababchi bo'ladi abu davudning zut kitobidan ali ibn abu tolib roziyallohu anhu aytadilar haqiqiy faqih shunday faqihki odamlarni ollohni rahmatidan nomid qilmagan odam haqiqiy faqih deganlar ya'ni yo bo'ldi endi sen odam bo'lmaysan sen gunohing kechirilmaydi degan odam u shaytoniy faqiqda u faqiq emas u chunki shayton shunaqa yo' bo'ldi endi befoyda tavba qilsang ham kechirilmaysan endi sen yoki tavba qilma ham o'zi ana shunaqa shaytoniy fikrlaydi ba'zi odamlar mana haligi qissada bani isroil qissasida bir odam to'qson to'qqizta odamni o'ldirib keyin bir obidni oldiga borganda obid shunaqa deganku yo endi sen to'qson to'qqizta odamni o'ldiribsan endi qiyin seni ishing degan qo'shib yuzta qilgan uni ham o'ldirgan keyin olimdan borib so'raganda nima endi shuncha odam o'ldirgan bo'lsang endi bo'ldimi endi gunohing kechirilmaydi deb o'ylaysanmi nimaga kechirilmaydi kechiriladi albatta tavba qil degan hozir qarasangiz mana u sarol mana shunaqa fikrlaydi endi nima bo'lar ekan end shuncha odam deydi bunga ergashganlar deydi nima bo'ladi seni ishing emas nima bo'lishi seni ishing emas nima bo'lishligi olloh kechiradi tavba qilgan odamni istig'for aytgan odamni xatosini shunaqa yani odamlar faqih emas shaytoniy kalladagi odamlarda ular shuni aytyapti hozir alibautolib haqiqiy faqih odam shundayki allohni rahmatidan odamlarni umidsizlantirmaydi deyapti o'z navbatida ollohni masiyatida ularga ruxsat ham chiqarib bermaydi yani bunda ham shu shaytoniy odamlarni qarasangiz aksini qiladi ollohni masiyatiga ruxsat chiqarib beradi kredit halollab beradi hijobsiz maktabga borishlikni halollab beradi maktab yoshidagi bolalar namoz o'qimasligini halollab beradi hamma narsani halollab beradida keyin ollohni rahmatidan esa umidsizlantiradi gunoh qilib qo'ysa yana endi sen odam bo'lmaysan deb faqiq odam ollohni masiyatiga odamlarga ruxsat chiqarib bermaydi hech qachon va o'z navbatida ollohni azobidan odamlarni xotirjam qilib qo'ymaydi ya'ni haligiaqa gaplarni gapirib bitta itga suv bersang shunday jannaga kirib ketar ekansan deb faqat oddiygina qilib jannatga kirishlikni tasvirlab ollohni azobidan xotirjam qilib qo'ymaydi odamlarni olloh qalbda bo'lishi kerak deb va qur'ondan yuz o'girib boshqa narsaga ketib qolmaydi ya'ni qur'onni ta'lim olmay hozir mana ko'ramizku qayerdagi paylasuflarn kitobini ta'lim olib yurishadi o'shalarni so'zlardan iqtibos keltirishadi mana shu qurondan yuz o'girib boshqa ketib qolish degani qur'onni hukmi qolib demokratik hukmga ketib qoladi faqiq odamni ishi emas şey bu la la khayra fi ilma fiha. ilmsiz ibodatda yaxshilik yo'q deganlar odam o'zboshimcha qilib ilmsizlik bilan ibodat qilsa agar va o'z navbatida fahmsiz ilmda ham yaxshilik yo'q tushunmasa yani, olgan ilmini odam quruq yodlab olgan oyatlarna hadislarni bunaqa ilmda ham yaxshilik yo'q va tadabbursiz qiroatda ham

badanlar malallanib qolganidek malollanib qolganidek qalblar ham malollanib qoladi unga qiziq qiziq hikmatlarni istab turinglar degan yai masalan xususan fiq darsi o'qisak ko'rasiz zerikarlik odam zerikib qoladi fiqh darsidan qalb malollanadi an shunaqa iloji yo'q buni axir qur'on u fiqh bo'lsa ham sunnat u fiq bo'lsa ham deganingiz bilan baribir odam zerikib qoladi fiq darsidan a shunng uchun ajoyib ajoyib qiziqarli hikmatlarni istab o'qib turinglar deyaptilar hikmatli so'zlarni o'qisangiz hadis bo'lmasa ham oyat bo'lmasa ham odamni qandaydir ruhiyatini ko'taradi ular shuning uchun qalblarga ana shunaqa hikmatlarni istab turinglar deyapti makari kitobidan abdulloh masud roziyallohu anhu aytadilar amro min ishlarga tadabbur bilan kelinglar ya'ni o'ylab fikr qilib bir ishni qilinglar o'qishmi biror narsaga ergashishmi birlaring immaa bo'lmasin immaa nima degani deyishdi u kishi aytdilarki imma degani har qanday esgan shamol bilan yurib ketaveradigan odam asli chunki immani lug'aviy ma'nosi innimaa degani ani men sen bilan kim uni qayerga qarab tortsa ho'p deb o'sha bilan ketib qolaveradigan odamni imma deydi de. ya'ni shamol qayerga qarab essa o'sha yerga qarab og'ib ketaveradigan odam ana shunaqa bo'lmasin o'ylab ergash bir odamga ergashsang fikr qil deyapti tafakkur qil qayerga qarab tortsa o'sha yerga qarab tortilib ketaema kitobidan har qanday kofirlar payg'ambar kelgan paytida payg'ambarga qarshi chiqqanini sababi ham ana imma bo'lgan axir shuncha ota bobomizni topgan yo'limizni tashlab ketamizmi endi imma deganda shu o'sha bilan birgamiz biz deb olgan o'ylab ko'rmagan axir u noto'g'ri bo'lsachi mana vu to'g'ri bo'lsachi qizig'i yo'q o'zimizni odamlarda buni o'zimiznikidan qo'ymasin deb tarjima qilsangiz ham bo'ladi imma bizni odamlarda shunaqa lug'at bilan ishlatiladi ha o'zimiznikidan qo'ymasin shuni aytyaptilarana shunaqa bo'lmasligi kerak abdulloh masud kitoba no, yana abu dardo roziyallohu anhu aytadilar ey ahli hims yani, hims degan shahar bor shomda o'sha yerda himsliklarga aytganlar abu dardo shomda yashaganlarda o'zlari men nimaga ko'ryapmanki ulamolaring ketyapti johillaring esa ta'lim olmayapti ya'ni ulamolar o'lib o'lib ketyapti nimaga sizlar ta'lim olib qolmayapsizlar va sizlarga kafil bo'lingan narsaga esa qaroo yuzlanib olgansilar ya'ni rizqqa rizq hammaga kafil bo'lingan olloh kafolat bergan rizqqa hammang shunga yotib olgansan deyapti rizq topaman deb ulamolar o'tib ketyapti ilm olmayapsizlar asizlar işte o'zinglarga topshirilgan ishni esa zoyi qilyapsizlar ya'ni ilmni bilinglarki shuning uchun ham ilm ko'tarilib ketishdan avval ilm olib qolinglar ilmni ko'tarilishligi ke, ulamolar ketishi bilan bo'ladi agar huch narsa bo'lmaganda odamlar solih bo'lardi tuzalardi dedilar birinchisi itoat qilinadigan baxillik va ergashilinadigan havoyi nafs va har bir kishi o'z nafsiga ajablanib qolishligi mana u uchta narsa odamzotni adashtirgan narsalar mana shu deyapti itoat qilinadigan baxillik degani ya'ni baxil odamlar itoat qilinadigan odamga aylanib qolishi yoki odam o'zini yani, nafsida baxillikka itoat qilib qo'yishligi odamlarni halok qiladigan narsa ikkinchisi havoy nafsga ergashish uchinchisi har bir kishi o'zini fikri bilan o'zi ajablanib qolishi mahliyo bo'lib qolishi mmdoig zuh kitobidan abdulloh masud roziyallohu anhu aytadilar qalblarni rohatlantirib turinglar ya'ni dam oldirib turinglar chunki qalb majburlansa ko'r bo'lib qoladi ya'ni ha deb zo'rlayversang qalbing ko'r bo'lib qoladi degan oamhali hissiyotsiz tafakkursiz bo'lib qoladi o'tgan darsda g'azoliy so'zidan ham aytdikkumu yosh bolani agar ha deb majburlaversg o'yin kulgisiz faqat o'qiverishga farosatsiz bo'lib qoladi tafakkursiz bo'lib qoladi shariyadan ubaydulloh ibn abu jafar aytadilar hukmolarning biri aytar ekanlar agar kishi majlisda bir hadis aytsa keyin gapirayotgan gaplari o'zini ajablantirib qo'ysa sukut qilish kerak agar sukut qilib o'tirgani uni ajablantirib qo'ysa gapirish kerak ya'ni bu ham haligi inson o'zini o'zini tarbiyalashligini bir uslublaridan masalan hozir gapiryapsiz mana tasavvur qiling shunda o'zizga o'zingiz mahliyo bo'lib ketdiniz zo'r gapiryapman deb ana shu paytda shu riyoni to'xtatish uchun jim bo'l deyapti bir muddat ya'ni gap kelmay qoldi deb odam izza bo'lib qoladiku ana yani shu izza bo'lish riyoni sindiradi jim bo'l deyapti gapirishing ajablantirib qo'ysa seni endi bir vaqtda jim o'tirganing seni nafsingni ajablantirib qo'ysa ya'ni odamlar birdaniga e tafakkur qilyapti bu odam deb oladiyu yoki yig'layapti deydi masalan ta'sirlanib ketdi deydi ana yani shunaqa qilib jim o'tirganing keyin seni o'zingga o'zing shunaqa ajablik bo'lib tuyulib qolsa endi gapir degan yani. xullas nafsni tarbiyalash <laughs> uchun uni istaklariga qarshi kurashish kerak gapirishni yoqtirib qolganda jim o'tirish kerak jim o'tirishni yoqtirib qolganda gapirish kerak oi kitobidan usmon nato aytadilar <laughs> olim <laughs> insonning ovozi majlisidan nariga o'tmasligi kerak ya'ni baqiravermaydi quruqqa bu hali rasululloh sallallohu alayhi vasallam ovozlarini ko'tarib xutba qilganliklariga zid emas va o'z navbatida odam uyqusrab dars o'tishi kerak degani ham emas mana masalan ba'zi hozir mana masjidlarda ko'rasiz imomlarda mikrofon qo'lida turib baqiraveradi odamni haligi eshitganda tushunmaydigan qiladigan darajada baqiraveradi vag'illab baqiradi odam hattoki boshi og'rib ketadi bir minut o'tirib eshitsa u odamni keyin tushunib bo'lmay qoladi gapini uni yana eho qo'shib qo'yadi mikrofonga kalonkaga shang'illab hamma yoqda chiyillab ketib kalonkalar odam nima deayotganini tushunmay qoladi uni ana shuni aytilyaptida olim odamni ovozi majlisidan nariga o'tmaslik kerak ya'ni behudaga baqiravermaslik kerak ko'pincha arablarda bo'ladi biznikilark o'lamsa da'vat qiladi arablarda mana shu odat bo'ladi ovozini boricha qichqiraveradi odamlarga quloq pardasini yetkidek qilib behudaga qichqirishda bu keyin bir ta'sirli narsani odam baqirib qichqirib gapirish kerak masalan odam bir tahorat haqida gapirib ham qichqiravermaydiku nimasini qichqirasiz tahorat haqida bir ta'sirli bo'lish uchun gapirilganda qichqiriladida oddiy mana shunaqa ahkomlar haqida gapirganda odam qichqiravermaydi shuni nazarda tutinyapti ja alaroi kitobidan aslida qur'onda ham olloh buni malomat qildida ovozingni pastlat ovozlarning eng yomoni eshakni ovozi eshakka o'xshab baqirma dediku majlisda ilm majlisi bo'ladimi boshqami hammasi shunday amash hadis aytsa ovozini ko'tarmas ekan illo o'tirgan odamlari eshitadigan miqdorcha ovozini ko'tarar ekan ilmni buyuklagandan ya'ni haligi hadis oldida ovozni ko'tarmaslik kerak xuddiki rasululloh sollallohu alayhi vasallamni oldilarida ovozni ko'tarmaslik kerak bo'lgandek dediku ana shunig uchun ham o'zi hadis yotganda ham qichqiravermai deyapti ilmni hurmatidan buya yuqorida aytganimizdek eshitib o'tirgan ba'zi odamlar boshi og'rib ketib e buncha baqiradi bu odam debosaso'kib yuborsa hadis so'kkan bo'lib qoladida bu hadis so'kishligiga esa bu kishi sababchi bo'lib qolgan bo'ladi ilmni hurmati ovozingni ko'tarma deyapman lekin yana takror aytyapmiz bu degani dadil dadil gapirishga teskari emas ba'zi odamlar gapiradi masalan endi ovoz ko'tarmaslik kerak e, deb odamni haligi asabiga o'ynaydigan darajada yumshoq gapiradi sekin gapiradi odam tushunmaydigan darajada sekin gapiradi bu ham to'g'ri emas o'z navbatida keraksiz baqiraverishlikni ham qoralayapti bu yerda osil bahdal aytadilar men umar ibn abdulazizni oldiga kirdim u kishini oldida bir odam o'tirgandi He, bu odam ovozini ko'tarib gapirdi shunda umar aytgan ekan unga qarab ibn abdulaziz hey sekinroq kishiga gapirganda yonida o'tirgan hamrohiga eshittirsa bo'ldi degan xususan bu mana oddiy gaplashishda bo'lganda ham arablarda bizni o'zbeklarda bunaqangi narsa kamku o'zi o'zbeklar uz past ovozli bo'ladi bizda arablarda ana yani shu ovoz juda yam baland bo'ladi o'zi yoninizda o'tirib gapirganda narigi qishloqdagi odamga gapirganda gapiradi sekinroq gapir eshityapmanku tushunyapmanku seni desangiz yo'q uyda gaplashib o'tiradi siz uxlaolmaysiz o'zizni uyizda yonida qo'shni kvartirada uyda gaplashib o'tiradi televizor ko'radi bularni qarasangiz eshitmayapsanmi deysizda yana bir musiqa eshitsa ham endi tushunasiz chunki odam musiqa eshitsa baland qilib eshitgisi keladiyu ha endi baland qilib olganda deysiz axborot eshitadi kino ko'radi bu buyoqda qo'shni kvartirada siz uxolmaysiz eshigini ochsa boshi og'rib ketadi uni ichida uyni ichidagi shovqinidan qanaqa qilib o'tiribdi deb ajablanasiz mana shu narsani o'sha arablarga mana shunaqa narsalar odat bo'lib qolgan o'rgatishmaydida umar ibn abdulaziz ham aytyapti shuning uchun sen bir odamga gapirsang qo'shni mahalladagi odamga gapirganing yo'qku oldingda o'tirgan odam eshityaptimi bo'ldi degan nimaga baqirasan buncha xususan oddiy suhbat bo'lsa yana telefonda gaplashish ham hozir ba'zi odamlarda shunday telefonda gaplashyapman deb endi baqirgan sari uyoqdai haligi yetib boradi deb o'ylaydimi telefonda baqirasizmi oddiy gapirasizmi ush borini yetkazadi u to'g'rimi yo'q baqiraveradi qarasangiz telefonda gaplashayotganda oldida hech kim o'tirolmay qoladi ba'zi odamlar bu ham ana shu telefonda gaplashishlikdagi bir odobsizlikdan ya'ni kitobidan abu bayt mabari musanna aytadilar bir odam amashni oldiga keldi unga gapira boshladi amashga yoki amash unga hadis ayta boshlabdi kan amash muhaddis bo'lgan ya'ni haligi odamga hadis ayta boshladi shunda haligi odam menga qattiqroq eshittiring men karroqman men degan eshitmayapman ovozinizni ovozingizni ko'taring deganda shunda amash bu narsaga seni haqqing yo'q degan ekan ya'ni eplab eshit deganda chunki yuqorida aytdiku ulamolar baqirib gapirib hadisga behurmatlik qilishdan qo'rqishgan shuning uchun ham haqqing yo'q seni menga ovoz ko'taring deb talab qilishga deyapti amash eshitib ol o'zing qanaqa qilib eshitsang va men bilan seni o'rtangda hozir shu birinchi kirib kelgan odam hukm qiladi degan ekan qani sen o'zing diqqat qilib eshitishing kerakmi yo rostdan men ovozimni ko'taribroq gapirishim kerakmi ikkalamiz o'rtasida hozir shu birinchi kim kirib kelsa o'shanga aytamiz shu hukm qiladi degan shunda raqobatiibn masqala degan kishi kirib keldi keyin ikkalalari amash bilan yuqoridagi kishi bu raqobat ibn masqalaga qissani aytib berishdi amash aytganki men oddiy gapiryapman bu bo'lsa bu mendan baland gapirish talab qilyapti nima qilaylik degan sen aytchi deganda shunda haligi ibn maslama masqala amashga qarab aytgan ekan rostdan siz uni inobatga olib ovozingizni ko'tarishingiz kerak degan mana shunda amash nega meni ovozimni ko'tarishim kerak u tushunsinda deganda aytgan ekanki chunki siz ovozingizni ko'tarishga qodirsiz u qulog'ini eshituvchiroq qilishga qodir emasku degan ekan amash shunda to'g'ri aytding degan mana bundan bilyapmizki o'rnida ovozni ko'tarish kerak yuqorida ovozingni pastlat degani noo'rin ko'tarma degani umumiyligicha olib faqat jimgina da'vat qilib yoki gapirlnmaydi eshitayotgan odam eshitishini kuchaytira olmaydiku to'g'rimi lekin gapiruvchi odam ovozini kuchaytira oladi shuning uchun uni qo'lidan kelmagan narsani siz undan talab qilmang deyapti qulog'ini kuchaytirishini sizni qo'lingizdan kelgan ishni qiling ovozingizni kuchaytirishligingizni deyapti li kitobidan keyin ko'pincha ovozga inson oddiy qilib mana gaplashgandak qilib gapirsa ta'sir ketadi ovozdan xususan da'vatlarda da'vatlarga ta'sir kirishi uchun ovoz balandroq bo'lib gapirilishi kerak oddiy bir uyqusirab gapirsa odam ta'sir kuch ketib qoladi jamila kitobidan xotibul bag'dodiy aytgan ekanlar agarda dars de eshitishga hozir bo'lganlar adadi ko'pchilik bo'lsa va roviyning ovozi ularga yetmaydigan roviyni ular ko'rishaolmaydigan bo'lib qolishsa odam ko'pligidan roviy minbarda o'tirishi shunga o'xshagan baland joyda o'tirishligi sunnat bo'ladi mustahab bo'ladi toki jamoatga ko'rinsin yuzi bilan va ovozi ularga yetsin ana yani shuning uchun ham shariatda mana minbar degan narsa bo'ladi masjidda nimaga yani, kerak ki minbar chunki baland turib gapirganda ham ovozi uzoqroqqa orqadagilarga yetib boradi ham uni yuzini hamma ko'rib turadi gapirayotgan odamni yani ana shu minbar shu uchun yasalinadi yani, hozirgi zamonda aytdikku shuning uchun üçün ham yani, masjidlarda agar ikkinchi qavat yoki pastki qavat yoki ayollar tomon imomni ovozini eshitmay yuzini ko'rolmay qolaydigan bo'lsa ana yani, shunda ekran qo'yib qo'yilishligi ham joiz bo'ladi karnaylar bilan ovozini eshitib suratini ko'rib turishadi pastki qavatdagilar tepadagi qavatdagilar yoki ayollar tomondagilar kitobidan endi bu gaplarni keltirishlaridan maqsadlari xullas yuqorida ovozni ko'tarma degani endi bu hech kim eshitmaydigan qilib gapir degani emas mana o'rnida ovozni uzoqzoqdagi odamlarga eshittirish uchun ko'tarish kerakligiga misol qilinyapti abu salil qasiy aytadilar bizni oldimizga payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning ahoblaridan bir kishi keldi odamlar u kishini atrofida jamlanishardi qachon odamlar ko'payib ketsa u kishi uyini tomiga chiqib ovozini ko'tarib gapirar ekan mana o'sha tomdan turib gapirar ekan mana hamma ko'rsin meni ovozim uzoqroqqa eshitilsin deb xullas bundan maqsad ondi mana ovozni ko'tarish bandroqqa chiqib gapirish kerakligi shuning <messizlik> uchun ham masjidlarda mana minoralar quriladi minoralar birinchi bo'lib o'sha masjidlarda minoralarni umuviylar xilofatida afrika fotihlari musulmonlarda adashmasam shu uqba bo'lsa kerak o'sha kishi qurdirganlar minoralarni ya'ni undan avval minoralar bo'lmagan o'sha kishi umuviylar xilofotida minoraga asos solgan azonlar uzoq joylarga yetishligi uchun ayub aljamiayuiixtiyoiy aytadilar bizni oldimizga ikrima keldi odamlar unga jamlandi keyin uyni tomiga chiqib hadis aytdi shunda va ba'zilar yuzini ko'rmaydigan kishilardan eshitishni yoqtirishmasdi chunki shu uchun tomga chiqib hadis aytdi ya'ni hammaga yuzi bilan ko'rinish uchun ba'zi odamlar yuzini ko'rmasa eshitgisi kelmas ekanda shuning uchun keyin yuz bilan ko'rinib aytgan shuning uchun ham hozirgi kunda masalan ovozlik dars chiqaraverganda rostdan ham mana xususan yotibda shunga o'xshagan narsalarda qarasangiz ovozlik darsdan ko'ra videolik darslar ko'proq eshitilinadi va ko'riladi chunki bir kadrga qarab o'tirgandan bitta odamga qarab o'tirgan qiziqarliroq bo'ladida bitta haligi rasmga qarab o'tiraversa odam uxlab qoladi bitta odam gapirayotgan bo'lsa ko'rinib tursa unda bunday odam e'tibori qarab turadi o'shanga e'tiborini jalb qilib turadi shuning uchun ham ovozlik tasmadan -ta, ko'ra o'sha video tasma aslida darslarda ham ma'qulroq ya'ni shuni aytyapti mana ba'zi odamlar chunki yuzini ko'rmaydigan kishilardan eshitishni yoqtirmaydi mana shu uchun tomga chiqib hadis aytar ekan ikrima hamma uni yuzini ko'rsin deb pastdagilar ya'ni kitobidan habib ibn abu sobit aytadilar sunnatdanki kishi bir odamlarga hadis aytayotgan bo'lsa ularni hammasiga yuzlanib turishligi kerak biror kishini qo'yib biror kishiga xoslanib termilib o'tiravermaslik kerak subhanalloh qarang muhaddislar ulamolar hattoki bugungi kunda masalan blogerlik deyilayotgan sohani ham o'rgatib ketganda ya'ni o'sha blogerlarga qarasangiz ularga ta'lim beradi o'zini tutishligi jurnalistlarga mana qanaqa qilib gapirish kerakligini bir joyda o'tirsa masalan hatti harakatlari qanaqa bo'lishi kerak hammasini o'rgatishadi shuni odoblarigacha ulamolar qadimda o'rgatib ketgan mana musulmonlarga bir odamlarga dars aytayotgan bo'lsang deyapti hammasiga qarab o'tir bittasiga qarab o'tiraverma menga en bir soatdan beri menga termilib o'tiribdi deb hijolat bo'lib ketadida bu odam o'zi bir odamga bir besh o'n soniya qarab o'tirsangiz odam o'zi hijolat bo'lishni boshlaydi endi faqat o'shanga qaraversangiz dars boshidan nah, oxirigacha masalan u darsni tushunmay qoladi u sizni menga nimaga qarayapti ekan deb g'am qilish bilan dars o'tadi shu uchun aytyapti bitta odamga qarab olmaysan deyapti keyin yoki bo'lmasam ba'zilar aksincha qarashingizni istaydi ya'ni e'tibor qilishingizni istaydi unga ham xursand bo'ladi unga ham qarasangiz masalan yoki diqqatini jalb qiladi uxlab qolayotgan bo'lsa uyg'onib ketadi menga qarab o'tiribdi o'tiribdikan deb ana shu uchun ham hammani o'ziga qaratib o'tirish uchun hammaga qarab chiqish kerak dars aytayotgan odam hammaga birma bir nazar solib bir o'ngga bir chapga bir to'g'risiga yani ana shunaqa qilib dars aytadi yani ana shu sunnatdan deyilyapti kitobidan mujohiddan rivoyat qilinadi u kishi aytgan ekanlar muallim odam agarda bolalar o'rtasida adolat qilmasa zolimlardan deb yoziladi ya'ni adolat qilmasa degandan maqsad bu yerda mana shu bolalarga masalan dars berishda dars ulardan so'rab talab qilib olishda hammasiga bir xil qilish kerak aks holda zulm bo'ladi deyapti ya'ni masalan faqat bir bolachani ezgilab o'shandan so'rayversa boshqa bolalardan so'ramasa hech faqat o'shani o'rtaga olib chiqib izza qilaversa zulm bu yoki faqat o'shani so'kaversa boshqalarni so'kmay faqat o'shanga qarab gapiraversa boshqalarga qaramasdan ana shundoq qilib tenglashtirmasa bu zulm bo'ladi deyapti shu o'quvchilarga zulm qilayotgan bo'ladi ustoz ya'ni mujohid aytyaptilar buni bahjatul majaliz kitobidan fuza ibn ziyod aytadilar men ahmad ibn hambaldan so'radim agar bir odamni bir oshnalari bo'lsa ularga xoslab hadis aytish mumkinmi la taroza siz ana shu narsani nima deb o'ylaysiz yaxshi emas deb o'ylaysizmi degan ya'ni nima degani bu birodarlar bo'lsa hadis aytish mumkinmi deganda masalan siz ommadan o'tirasizda jamoatda hadis aytgandan keyin chetga o'tib o'zizni yaqinlaringizga yana boshqa hadislar ham aytib berasiz xoslab ularga hozir ularga qolganlarga aytmagandiz buni shu yaxshimi shu ish deganda imom ahmad aytgan ekanlar insof qandayham yaxshi degan insof qilsa deyapti lekin bu ashobil hadis bu narsadan salomat qoladi deb o'ylamayman baribir deganlar e, demak imom ahmad ma'qul deyapti yaxshi fikr bu ba'zi odamlarni haydab yuborib yoki jo'natib yuborib keyin boshqacha ilmni kuchlirog'ini boshqalarga ta'lim berish insofsizlikka o'xshab qoladi bu yaxshi emas deyapti insof qilsang yaxshi lekin ashobil hadis baribir bu narsadan salomat qolmaydi chunki odamlarni mustavosi har xil buni imom buxoriy o'zini sahihida shuning uchun ham bir bob ajratgan ilmda ilim. kishi bir qavmni qo'yib boshqa qavmga xoslashi joiz deb bob ajratganda de. keyin shu abu xurralai hadisini keltirgan imom buxoriy e, rasulullohdan ikki qop hadis olganliklari bir qopni tarqatdim deganlar bir qopi qoldi degan va e, shunga o'xshagan misollarni keltirganlar demak shundan bilasizki odamlarni mustavosi ko'targanda gapirib ko'tarmaganda ularni jo'natib yuborib keyin ko'targanlarga gapirish bu ikki yuzlamachilik deyinmaydi yoki adolatsizlik deyilmaydi chunki anola tushunmaydi bu. odamlarga aql yetgan narsani gapirish kerak shuning uchun ahmad aytyaptilar mana ashabul hadis bu narsadan salomat qolmaydi hech qachon degan ya'ni bunda ba'zilarga xos darslar aytish kerak bo'ladi kitobidan. Xotibul bag'dodiy aytadilar mana eh, bu ham yuqoridagiga o'xshagan muhaddis odam ba'zi hofiz talabalariga ravo ko'rishi ba'zi hadislarni ahli ma'rifat ahli fahm bo'lgan talabalariga ko'proq hadisni ravo ko'rishligi joiz deyapti yani boshqalarga bermaydigan ilmni yetakchi toliblariga berishligida afzali to'g'ri hamma toliblar o'rtasida adolat qilish kerak ba'zisini ba'zisidan afzal ko'rmasligi kerak lekin narigilar eplolmagandan keyin mana shu eplagandan keyin unga alohida berasiz iloji yo'q jami kitodan harunib abdullah al hammol aytadilar meni oldimga bir kechasi yarim kechasi ahmad ibn hambal keldi eshigimni taqillatdi men kim bu dedim men ahmadman dedi shoshilib u kishini oldiga chiqdim menga xayrli kech dedi men ham u kishiga xayrli kech dedim aytdimki bir hojat bilan keldingizmi ya abdullahya imom ahmad u kishi ha dedilar bugun kuni bilan meni qalbimni mashg'ul qilding sen degan hayolim senda bo'ldi kuni bilan deyapti men aytdimki nima bilan mashg'ul qildim sizni ya abu abdulla u kishi aytdilar sen bugun bir odamlarni oldidan o'tib ketding yoki men deyaptiki men bugun seni oldingdan o'tdim sen o'tirib o'tirib olib soyada odamlarga hadis aytyapsan ekan odamlar bo'lsa quyoshda qo'lida qalam daftar bilan sendan hadis yozyapti degan qaytib ikkinchi marta bu ishni qilma o'tirsang odamlarga qo'shilib o'tir degan ekanlar qarang mana ya'ni hozir bu kishi hadis aytadigan muhaddislardan ibn abdullah al hammol lekin u kishi peshinda soyada o'tirib olib hadis aytayotgan ekanlar odamlar oftobda yozib yotibdi shogirdlari shuni ko'rib qolib o'tib ketibdida endi darsiga xalaqit bermaydiganda imom ahmad keyin yarim kechasi uyga kelib mana shu odobsizligini tanbeh berib ketyapti mana qarang yani sen o'zing soyada o'tirib olib odamlarni oftobga qo'vib qo'yib unaqa qilib hadis aytma deyapti qo'lida daftar kitobi bilan qog'oz bilan oftobda yozibyota o'tirishing kerak bo'lsa shu darajada odamlarga qo'shilib o'tir degan ya'ni hammaga soya yo'qmi sen ham soyada o'tirma sen ham odamlar bilan oftobda o'tir deyapti de. mana bu o'sha tolib bilan ustoz o'rtasida bir biriga nisbatan insofidan mana u haligi toliblar nima qilib bo'lsa ham shu ustoz ustoz qilinaverishligi shart emas u o'zidan bilishi kerak shunday qilsa ham toliblar hattoki ustozman degan odam o'zidan bilishi kerak mana hozir mana shunga o'xshash jumalarda ko'rasiz ichkarida konditsionerda maza qilib o'tirib olib xutba qilaveradi imom tashqarida gohida odamlar issiqda yoki gohida ichkarida issiqda issiqqinada o'tirib olsa tashqarida odamlar sovuqda jumani kutyapti masalan ishi yo'q u kishini cho'zaveradi bir soat xutba qilib aslia xutbani qisqa qilish sunnat rasulullohni xutbalari bir soatlab xutba bo'lmagan juma kunlari aoi kalimalar aytganlar u kishiga qizig'i yo'q ichkarida o'tirib olgan issiqxinada masalan qish kuni tashqarida odamlar qorda sovuqda o'tiribdi yoki ichkarida muzdekqinada o'tirib olgan tashqarida odamlar issiqda o'tiribdi unga qizig'i yo'qdek ana shundaq qilma deyaptida maahmad qaytib bunaqa qilganingni ko'rmay degan o'tirsang odamlar bilan o'tirsang ham degan qani keyin qilib ko'rchi chidamay tezroq tugatasan ana shunda bilasan demak odamlar ham shin chigiga qo'yib sabr qilib o'tiribdi yuqorida aytgandek yomon ko'rsatma ularga dinni kitobidan mana ana shundan hozir endi imon ahmad so'zlaridan olasizki demak dars aytayotgan dars berayotgan odam u dars olayotgan odamlarni holatini rioya qilish kerak oddiy bir oftob masalasida rioya qilishga buyurayotgan bo'lsalar imom ahmad endi bugungi kunda odamni xavfsizligi masalalarini inobatga olish kerak masalan bir kanal ochib olgansiz tasavvur qiling e, dars tarqatyapsiz endi qancha odam a'zo bo'lib olgan shu kanalinizga o'sha yerda hozir shunaqa narsalarni mana haligi diniy ortidan manfaat bo'lmagan narsalar masalan qop qora bayroq tashlab yuborsangiz kanalga yoki bir odamni kallasini olishayotganligini bir kofirni so'yishayotganligini tashlab yuborsangiz bu qancha odam shuni deb ertaga telefondan chiqib yurtida qamalib ketadi diniy bir manfaat bo'lsa ortida mayli endi boshiga balo keladi kelmaydi o'zini ehtiyotini qilish kerakda odamlar dinni o'rganish kerak tar deb tarqatasiz uni lekin quruq mana shunaqangi havaskorlik narsalarini nima kerak uni tarqatib yoki mana dars qilganda odam orqasiga avtomat qo'yib olib dars qilib uni eshitayotgan odamlarni inobatga olmay o'zini ham darsini beliga bolta urib oyog'iga bolta urib nimaga kerak bu ana shunda imom ahmad hozir aytyaptilar odam dars aytayotgan odam dars eshitayotgan odamlarni o'zini o'shalarni o'rniga qo'yib dars aytish kerak oftobda o'tiribdimi o'zing ham o'tir oftobda deyapti keyin ayt ko'rasanq qanaqa aytish kerakligini bi aytadilar har bir dalilga shar'iy dalillarga qarovchi kishi shu dalillarda avvalgilar tushungan narsalarni rioya qilishligi vojib ya'ni bir oyatdan dalil olmoqchisiz hadisdan dalil olmoqchisiz o'sha avvalgilar qanaqa tushungan o'shani rioyasini qilishingiz shart umuman ular tushunmagandek qilib uni oyoq ostia qilib tashlab dalilni tushunaman deyish mumkin emas bu xususan ortidan ahkom chiqadigan masalalarda ortidan ahkom chiqmaydigan masalalar <laughs> bo'lsa masalan ilohiy mo'jizalar deymizu oyatlarda hadislarda keladigan uni zarari yo'q chunki ortidan hech qanaqa ahkom chiqmaydi uni lekin ortidan ahkom chiqadigan masalalarda hech kim tushunmaganda qilib tushunish mumkin emas mana shuni aytganlarda imo ahmad hech qachon sen o'tmishda bir sen ergashadigan odaming yo'q bo'lgan masalada gapira ko'rma degan hech kim gapirmagan gapni topib chiqma ya'ni ko'pchilik mana shuni qur'ondan sunnatdan haligi ilmiy ilohiy mo'jizalar o'shanaqa narsalarda gapirishlikka ham mana shu mumkinemasligiga dalil qiladi lekin noto'g'ri uslub bu imom ahmad bunaqa gapni gapirganlaridan maqsadlari ana shunaqangi ahkomlarda ahkomlar ortidan bir hukm chiqadigan masalalarda siz o'zigizcha hech kim tushunmagandey qilib tushunib hukm chiqarmang bir dalildan ammo uni qur'onni bashoratlari ilohiy uni kashfiyotlari dalolatlari kelajakdagi hodisalarga uni joizligiga dalil o'zi qur'onda bor masalan olloh biz odamlarga hali keyinchalik ko'rsataveramiz o'z nafslarida ufqlarda borliqlarda dedi sahobalar tushungandek tushunmasang gapirma desa qanday ko'rsatadi olloh qanday ko'rsatadi ayting iloji yo'qkuu demak ana shundan bilasizki ulamolarni mana shu so'zini qanaqa tushunish kerak sen dalilga qaraganingda avvalgilar tushungandek tushunib shuni rioyasini qilib tushun deganda ortidan ahkom chiqadigan masalalarni yoki aqida masalalarini mana ana shunaqa narsalarni o'zingcha tushunma avvalgilar tushungandek tushun lekin ishoralar qur'ondan mana kashfiyotlar mo'jizalari albatta inson avvalgilar tushungandek tushunaman desa hech narsani gapirmasligi kerak bo'ladi mana aytyaptilarki ana shu to'g'rilikka yaqindir ya'ni avvalgilar tushungandek tushunsang to'g'ri tushungan bo'lasan va ilm amalga ana shu kuchlidir mana qarang mana amal deyapti mana ilm va amal amaliy masalalar ana shular nazarda tutilayotganligiga ishora qilib ilm va amal qilishga ana shu to'g'riroq bo'ladi deyapti avvalga tushungandek tushunishligi mana buni hozir qayerda ishlatamiz bir odam kelsada aytsaki o'zini jamoatiga dalil qilib bir jamoatlar kelib qur'onda hizbiylikka dalil bor qayda desa mana ana oyatni ulayki hizbulloh oyatini ana shu hizbga dalil desa ana shunda aytasiz sen aytchi kim shunaqa tushungan shu oyatni deysiz sen uni ortidan hozir hukm qilyapsan ya'ni o'zingni shu jamoating to'g'ri degan hukmni qilyapsan shunga binoan ana shu tushunchang bilan qayerda bor endi shu shunaqa deb tafsil qilgan uni qaysi olim bor ana shunaqa ortidan ahkom chiqadigan masalalarda aytilinadi al muvaffiqot kitobidan umar ibn abdulaziz rh aytganlar ilmni tarqatinglar va ilm tarqatish uchun o'tiringlar toki bilmaganlar o'rgansin ilm chunki sir bo'lib ketmaguncha halok bo'lmaydi qachonki ilm sir bo'lib ketsa ana shunda halok bo'ladi ya'ni men bilaman deydida de, qani ayt bilgan narsangni o'rgat desangiz ha hamma ham o'rgatavermaydi deb oladi ilm mana shunaqa bo'lib yo'qolib ketadi bildingmi o'rgat deyapti toki ilm sir bo'lib yo'qolib ketmasa sohah baxoriydan jafar ib barqon aytadilar bizga umar ibn abdulaziz maktub yozdilar ammad dedi ahli ilm va ahli fiqh askarlaringa buyur ular Alloh ularga ta'lim bergan ilmni tarqatsin majlislarida masjidlarida salom dedilar ya'ni umar ibn abdulaziz o'zlarini voliylariga shunaqangi maktub jo'natib ekan, sen askarlar askarlaring ichidagi ahli ilm bo'lganlari ahli fiq bo'lganlariga buyur odamlarga olloh ularga ta'lim bergan narsalardan ta'lim bersin degan majlislarda masjidlarda xullas <laughs> maqsad mana ilm tarqatishga targ'ib qilgan ibn abdulaziz umrabduaziz kitobidan ibn maddoh aytadilar sahnundan so'ralingan ekan bu kishi moliki mazhabini ulamolaridan xuddiki bizda hanafiy mazhabida abu yusuf imom muhammadlar borku shunga o'xshagan moliki mazhabini ulamolaridanu kishidan so'raldiki olim inson bilmagan narsasini bilmayman deyishi mumkinmi bilmagan deb bilgan ekan ya'ni olim inson bilmagan narsasini bilmayman deydi tabiiy bilib turgan narsasini yo men bilmayman deb turib olishi mumkinmi masalan birov uni jahlini chiqardi mana uchun alamidan savolimga javob bering desa yo bermayman yani javob ana shunaqa deb olishi mumkinmi mü? bilib turgan narsasini ha bilmaysizmi desa yoq bilmayman deb shunda aytgan ekanlarki sahnun agar u so'ralingan narsasi ollohni kitobida o'zi qoyim turgan bir oyat bo'lsa yoki sobit bo'lib turgan bir sunnat bo'lsa sahih oir bir dalil undan so'ralingan narsa olim kishiga bu mumkin emas degan chunki ana shu ilmni berkitish bo'lib qoladi sizdan bir odam bir narsani so'radi unga ochiq oyat turibdi qur'onda hech qanday kallani ishlatishga ham hojat yo'q darajada yoki ochiq bitta sahih hadis turibdi shunday shuni aytib yuborishligingiz shart ana shunda agar bilsangiz yo men bilmayman deyishingiz gunohkor bo'lasiz qanday bilmaysiz chunki qur'on turibdi hadis turibdi bildingizmi ana shuni aytishingiz kerak deyapti ammo agar sizdan so'ralingan narsa sizdan fikr talab qilgan narsa bo'lsa ana shunda olim inson men bilmayman deb debyborish mumkin hech kim sizni majburlab ayt deyaolmaydi shunda ya'ni ochiq bitta turgan oyat yo'q sahih bir vozih hadis yo'q sizdan so'ralinyapti sizdan bu ishtihod talab qilyapti ana shunda siz men qo'y shu boshimni tiqmay mana shu narsaga salomat o'tiray deyishga haqqingiz bor hech kim sizni majburlaolmaydi axir siz aytmasangiz kim aytadi ayting degan bilan siz u narsada aytmayman men bilmayman nima qilay deyishga haqqingiz bor olloh bizga ana shunaqa paytda buyurmaydi nima qilib bo'lsa ham javob ber deb de. bilmayman desa odam qutuladi ana shunaqa masalalarda deyapti ko'pincha hozir odamlar e, iqtisodiy sohalarda mana shunaqa savollarni berib chiqadi bank tizimidagi masalalar oldi berdilarda uni odam bir narsa deyishga qo'rqadi chunki unga hukm qo'yishingiz uchun o'shani siz ish kayfiyatini to'liq tasavvur qila olishingiz kerak uni to'liq tasavvur qila olish uchun esa siz o'shanaqangi iqtisod ilmlaridan bank tizimlaridan xabardor bo'lishingiz kerak ana shunda qo'y men bilmayman shu narsani boshimdan ortma desangiz hech sizga ayb yo'q odamlar ko'pincha malomat qiladida sizlar deydi kallanglarni ishlatginglar kelmayapti deydi topib beringlarbiz nima qilaylik deydi bilmayman deysiz nima qilay rostdan aytganingdek kallamiz ishlamayapti bu masalaga deyiladi odam majbur emas topib berishga hamma narsani chunki aytyaptilarki nima uchun mana shu istihodiy masalalarda odam majbur emas chunki kishi bilmaydi to'g'ri topadimi noto'g'ri topadimi salomat qolay deb indamasa hech qachon gunohkor bo'lmaydi hamma narsada albatta siz yo ijobiy yoki salbiy fikr berib turishingiz kerak degani emas yoki bugungi kunda mana jamoatlar haqida so'rashadi jihod masalalaridagi fitnalar haqida savol berishadi ayting shu yerda kim haq deydi ha, bilmayman desangiz sizga bunda qur'ondan oyat yo'q bo'lganidan keyin bularn qaysi biri haqligiga ha, sunnatdan bir sahih vozih hadis yo'q bo'lganligi uchun qaysi biri haqligiga sizdan ishtihod talab qilgani uchun e men bilmayman qo'y shuni desa inson hech qachon aybdor bo'lmaydi chunki aqlingizni ishlatganingiz bilan to'g'ri topasizmi noto'g'ri topasizmi bilolmaysiz jamibayan alim kitobidan qoa yahyabn aktam yahyabin akam aytadilar ilmlar ichida ulamolarga va mutaallimlarga ham toliblarga ham va hamma musulmonlarga ham eng vojib bo'lgan ilm qur'onni nosihi va mansuhi ilmini bilish sunnatda ham deb qo'shsangiz ham bo'laveradi shu joyiga yani, chunki mana hozir bekorga aytmayapti qarang olimmisiz mutaallimmisiz oddiy bir avom musulmonmisiz ana yani shu qur'on nosif mansuhidan sunnatlardagi nosif mansuhidan xabardor bo'lishingiz kerak nima degani nosif mansuhi qaysi biri masalan birinchi kelgan islom avvalida bir hadis oyatni qaysi biri keyinroq tushgan yoki qaysi birini keyinroq gapirganlar rasululloh chunki yani, shunda bir biriga -bir teskaridek bo'lib qolsa avvalgisi bekor bo'lgan bo'ladi keyingisiga biz ergashishimiz kerak bo'ladi shuni avvalgisini mansuf deyiladi shunda keyingisini de nosiq deyiladi ana shuni hamma musulmon xabardor bo'lishi kerak deyapti qisman ana yani shundan hozir ko'ryapsiz man aytyapmizku bitta hadisni o'qib qoladi odamlar hozir mana e, rasululloh sallallohu alayhi vasallam ayollar bilan o'tirganliklari masalan yoki erkak ayollar aralash tahorat qiladi degan gaplar bor hadislarda erkak ayol hamma aralash qurlash bo'lib tahorat qilib yurardi hijobsiz yurganligi haqida ayollar hadislar bor ana shularni o'qib oladida ha bu vahobiylaring qattiq ooryapti mana yurgan ekanku rasulullohni zamonida ham ayollar hijobsiz bir biri bilan kirib chiqib oldi tahorat qilib ham hergan ekanku deydi ana shu tushuncha nimadan kelib chiqyapti nasq mansuhni bilmaganidan dalillarni qaysi avval eski kelgan dalillar bekor bo'lib ketgan qaysi keyin kelgan dalillar shunga amal qilishimiz kerak ana shuni bilmagandan shunaqa qilib o'z o'zboshimchalik qilib keyin xulosa chiqarib oladi nosih mansuhdi har bir odam xabardor bo'lishi kerak chunki nosihni olish vojibda farz deyapti ya'ni nosih degani shu oxirgi kelgan dalilni uni bilish lozim diyonat ya'ni dining dining uchun lozim bo'lgan narsa mansuhga bo'lsa amal qilib bo'lmaydi masalan hamza aroq ichgani haqida hadislar turibdi sahih hadislar bir odam o'qib qolsa bormi alkash odam shu hadisni unga birov aytmasa axir bekor bo'lgan aroq ichish hukmi demasa e mana hamza ichgan ekan deydida ichoi uhud jangida hamza roziyallohu anhu ichib shahid bo'lganlar lekin halol bo'lgan unda keyinchalik harom bo'ldi ana shu uchun ham noto'g'ri hukm chiqarib qo'ymaslik uchun mansub narsaga amal qilib yurmaslik uchun mana buni bilish kerak har bir musulmon odam va yantahi unga to'xtalb olmaslik uchun ya'ni o'shanga yopishib olmaslik uchun mansub narsaga vojibki har bir olim mana shu narsani bilishligi kerak o'z nafsiga uni bilishligi vojib va ollohni bandalariga ham bildirishi vojib olloh vojib qilmagan ish ekanligini yoki undan bir farz bo'lsa uni "الله <سؤالش> واجب قيان فرزنا ساقط قيان لقنا" كريك هم جامع بيان العلم كتاب دان خطيب الباطلة إذا أمسك عن الرواية في خلال المجلس للاسراحة ذكر الله تعالى في تلك الحال وقد كان جماعة من أكابر السلف يفعلون ذلك أجل shayx odam masalan dars aytayotgan odam majlis asnosida rivoyatdan tiyilsa dam olish uchun masalan bir soat gapirganda odam charchab qoladida bir bir daqiqa ikki daqiqa dam olish kerak bo'ladiku ana shu paytda dam olgan o'tirgan paytida ollohni zikr qilib o'tiradi ko'p salaf solihlar mana shunday qilardilar degan endi dam olish degan dimay o'tirish emas pishir pishir qilib subhanalloh alhamdulillah deb nimadir qilib zikr qilib o'tiradi de. deyapti dam olganda ha bekor o'tirmaydi ya'ni mana bunga misol qilibkeyin keltirilyapti qurrat i xolid aytgan ekanlar hasan basriy saktada ya'ni hadis aytib o'tirgan paytda orada bir to'xtab dam olib olsa u kishining odati pichir pichir qilib subhanolloh bihamdi subhanallohi adim deb o'iar ekan dam olishdi ham va muhammad isrini odati sukut qilsa hadis aytayotgan paytda dam olsa ya'ni alloh milaka shukur deb o'tirar ekan demak dam olish ham zikr bilan bo'lishi kerak qotada odamlar sukut qilgan paytda aytar ekan ala ilolloh tasirul umur deb o'tirar ekan oyat bu ishlar ollohga qaytadi ishlar ollohga qaytadi deb shunaqa qilib sukut qilganda takrorlab o'tirar ekan otada ttobinlardan zohak esa sukut qilganda la illa billah deb o'tirar ekan dam olganda de, ya'ni sukutdan maqsad bu yeda dars aytayotganda o'rtada bir dam olish kerak bo'lib qols alaat illa billah deb o'tirarekan end hamma ulamoni o'ziga yarasha shunaqangi bir odati bo'lganda maxsus zikrni sukut vaqtida qilib o'tirishlikka odatlanishgan mana hammod ibn zayd bo'lsa aytadilar yunus ibn ubay hadis aytayotganda o'rtada bir dam olsa astag'firulloh astag'firulloh deb istig'for aytib o'tirar ekan deyapti qolil xotib xotibil bag'dodiy aytadilar sobiq odam begona odamni oldinga o'tkazishi kerak uni hurmati takidliligi uchun va zimmasi vojibligi uchun ya'ni siz masalan birinchi safda turguvdingiz hammadan birinchi kelgansiz ilm majlisiga bir begona odam kelib qoldi aytyaptiki shu begona odamni oldinga o'tkazish kerak chunki hurmati takidlik yani yangi odam ehtimol katta bir ilmiy odam bo'lishi mumkin va zimmasi vojib ya'ni uni hurmati vojib asmai aytadilar agar olim kishida to'rtta hislat bo'lsa va mutaallimda ham to'rtta xislat bo'lsa ikkalasining ishi birlashadi va tamomiy bo'ladi ya'ni baraka topadi agar bulardan bittasi noqis bo'lsa ishi to'lmaydi odamni endi olimda topilish kerak bo'lgan ta xislat. birinchisi aql ikkinchisi sabr uchinchisi yumshoqlik to'rtinchisi bazil. ya'ni o'zini ayamay bag'ishlash sarflash o'zini vaqtini jonini himmatini ayamaslik olim odamda ana shu to'rtta sifat bo'lish kerak bittasi kam bo'lsa odam yaramaydi deb. aqlsiz bo'lsa sabrsiz bo'lsa qattiq bo'lsa qo'pol bo'lsa ya'ni yoki o'zini ayasa odam joni shirin bo'lsa deganida ya'ni vaqtini qizg'ansa toliblarga unaqa qilib olim odam dars berolmaydi ammo mutaallimda bo'lishi kerak bo'lgan to'rtta sifat bo'lsa birinchisi hirs ulamolar aytishganku odam tolib ilm cho'chqadek ilmga xariz bo'lishi kerak cho'chqa qarasangiz qanday narsani oldiga tashlasangiz xirillab yeb taeadiyu ana shu cho'chqadek ilmga hariz bo'lishi kerak nimani tashlasa yeb degan ikkinchisi faroq toliblm bo'sh bo'lishi kerak ya'ni boshqa narsalar bilan mashg'ul bo'lib ilm olish qiyin uchinchisi hefs yodlash bo'lishi kerak tolida to'rtinchisi aql chunki olimda endi aytilinyapti mana olim inson mutallimni boshqarish uchun aql kerak unga ishlarni aralashtirib beradi agar sabr bo'lmasa mutaallimni mu muallimni malollanib qoladi toliblardan agar yumshoq bo'lmasa ularga ilmni nafratlantirib qo'yadi qattiqqo'llik qilaversada ustoz shogirdlarga agar ularga ilmini sarflamasa e, ilmidan odamlar uni foydalanolmay qoladi shuning uchun ham olimda yuqoridagi to'rtta bo'lishi kerak edi ammo mutallimda bo'lsa agar uni aqli bo'lmasa tushunmaydi hirsi bo'lmasa ta'lim olmaydi bo'sh bo'lmasa bu qalbi forig' bo'lmasa muallimni aytayotgan gapini aql qil olmaydi xayol surib boshqa narsa bilan xayoli to'lib o'tirgan bo'ladida va hibsi yomon bo'lsahyomon bo'ladi deyapti va hibsi yomon bo'lgandan keyin esa u olim bilan tolibni o'rtasidagi ilm suvga yozilingan yozuvdek bo'ladi ya'ni suvga yozsangiz turadimi yozishingiz bilan o'chib ketaveradi suvga yozganingizda cho'p bilan suvga yozsangiz agar agar tolibda ana shu sifatlar bo'lmasa muallim bilan uni ishi xuddiki suvga yozilayotgan bir yozuvga o'xshaydi tolib qalbi forig bo'lmasa yodlaolmasa befoyda bo'ladi unga ta'lim berish işte deyaptida de ya'ni axloq al kitobidan ubaydulloh amr aytadilar men almoshning majlisida edim bir odam keldida bir masala haqida so'radi amashdan u kishi unda javob bermadi keyin amash qarasa abu hanifa o'tirgan ekan amashni oldida imom azam ya'ni abu hanifa rahlloh shunda aytgan amash muhaddis bo'lganda endi ey numon yani abu hanifa raho ketyapti sen gapir shu masalada degan shunda abu hanifa rahimulloh bu masalada gap mana bunaqa bo'ladi deb hukmini chiqarib bergan keyin qayerdan olding bunaqangi hukmni sen degan amash ya'ni abu hanifaga qarab aytyapti ha palon hadisdan oldim o'zingiz bizga aytib bergandingizku o'sha hadisni degan ya'ni amash abu hanifa rahmallohga aytib bergan ekanda osha hadisni lekin amashni o'zi o'shandan shu hukmni tushunmagan qarang mana shu rasululloh sollallohu alayhi vasallamni so'zlarini tasdig'ida

keyin shunda mana shu lol qilib abu hanifa rahmaullohga aytgan ekanda nahnu soyadila antumul atibbo biz soydaloniymiz sizlar esa shifokorsizlar degan yani soydaloniy degani dorichi farmasevt deydimi dori sizlar bo'lsa sizlar deganda de kimni aytyapti fuqaholarni aytyapti biz deganda muhaddislarni aytyapti amosh biz dori sotuvchimiz muhaddislar ya'ni sizlar bo'lsa fuqaolar shifokorsizlar degan ya'ni bu ikkalasi bir birovga ishi daxli yo'q masalan hech qachon shifokor odamlar dori sotmaydi odatda u shifoxonada ishlaydi faqat yozib beradi qaysi dori qayerga kerakligini to'g'rimi va dori sotuvchi bo'lsa dori sotadi xolos u odatda qaysi dori qachon nimaga ishlatilinadi hammasini ham bilavermaydi bilgan taqdirda ham juda judayam uni bilish doirasi cheklangan bo'ladi faqat dorini tarqatib beradi u uni ichida nimalar bor dorini qachon ishlatilinadi qaysi kasalga ishlatilinadi hammasini ham bilavermaydi sotib beradi faqat u uni biladigan odam shifokor bo'ladi hozir amash mana shuni aytgan ekanlarda endi mana shu gap haqiqatdan to'g'ri aslida juda judayam chiroyli gap amoshni gaplari muhaddislar dori sotuvchiga o'xshaydi ya'ni hadislarni faqat rivoyat qilib beradi ular odatda faqat hadislarni rivoyat qilib beradi unchalik darajada fuqaholarchalik hadislarni tushunmaydi o'zi muhaddislar fuqaholar bo'lsa aksi bo'ladi hadisni ichidagi gaplarni tushunadi lekin hadisni rivoyat qiluvchi roviy bo'lmaydi odatda ular hadisdagi gapdan ishtihod qilib hukm chiqarishadi to'g'ri bu gap lekin bu degani emaski muhaddislar demak quruq haligi kompyuterga o'xshab to'tiqushga o'xshab o'zi nima deyotganini tushunmay hadis rivoyat qilib yuravergan ekan xuddiki aptekada o'tirib dori sotayotgan dori purushga o'xshab tijoratchi ya'ni muhaddislar tushunmas ekan shuning uchun muhaddislar mazhabiga ergashmaslik kerak degan gap chiqmaydi bugungi kunda mana bizda o'sha hanafiy mazhabiga mutaassib bo'lib qolgan odamlar ana shu gaplarni hujjat qilib mana yerda imom buxoriyni mazhabi desangiz imom buxoriy mushtahidemas deydi sizga qarab imom buxoriy quruq dori toshigan odamga o'xshab hadis toshigan xolos deydi abu hanifa rohmaulloh mushtahid deydi kim aytdi senga imom buxoriy mushtahid emas deb ha muhaddislar mana bunaqa gapni gapirgan bo'lsa endi hamma muhaddis shunaqa degani emas chunki aksi ham shunaqa emasku ya'ni hamma fuqoholar hadis bilmaydigan bo'lmaganku masalan imom Malik. ham faqih, ham muhaddis Faqihligini hammamiz bilamiz o'zini bitta mazhabi bor u Hanifa abh mazhabiga o'xshagan molik mazhabi bor o'z navbatida muhaddis u kishi ya'ni Mu'tta Malik degan hadis to'plami yozgan katta muhaddis imom ahmad xuddi shunday bir millionta hadis bilgan Musnad ahmad degan kitob yozib ketgan hadis kitobi mana muhaddis o'z navbatida faqih u kishini o'zini bitta mazhabi bor ho'p narigi ikkita imom bo'lsa to'g'ri unaqangi hadis sohasida ko'p o'rni yo'q fiqh sohasida ko'p o'rni bor ularni haqiqiy shifokor ular ya'ni ya'ni imom shofiy bilan imom abu hanifalar hadisda katta o'rni yo'q ularni lekin fiqhda katta o'rni bor demak mana shundan ko'rib turibsizki bu gapni olib amashni gapini bo'ldi tamom demak muhaddislardan umuman fiqqiy masala so'ralinmaydi ulardan faqat hadis olinadi deyilmaydi imom buxoriyga o'xshagan muhaddislar ham muhaddis bo'lgan ham faqih bo'lgan ular ha bu narsani zarari hatto shu darajadaki noto'g'ri tushunishlikni abu xurayra roziyallohu anhudan hadis kelyapti ibn masuddan hadis kelyapti bizda ko'pincha shu mutasiflar nima deydi abu xuraradan hadis kelsa ibn masuddan hadis kelsa abu hurraranikini olmaymiz ibn masudni olamiz deydi nega desang chunki ibn masud ana shunaqa faqih bo'lgan deydi abu xurrra quruq o'zi nima deyotganini tushunmay hadislarni rivoyat qilib yurgan bir roviy bo'lgan mana dorichiga o'xshab uniki olinmaydi deydi ko'ryapsizmi sahobalargacha hatto buni tanaga borib qolyapti ana shuning uchun bu gapni hamma vaqt ishlatilavermaydi amashuni gaplari to'g'ri abu hanifaga tan bergani biz muhaddismiz dori purushmiz sizlar bo'lsa tabibsizlar degani lekin hamma vaqt bu gap ishlatilavermaydi o'z navbatida bu mutaasiblar ana shu amashni gapidan tan olish kerak biz abu hanifa rohmatullohga u ayblovni qo'yganimiz yo'q amashga o'xshagan katta ulamolar qo'yapti mana abu hanifa rohmaullohni ishi hadis sohasi bo'lmagan fi mana bu ayb ham emas shunga binoan endi abu hanifi rh sohasi hadis sohasi bo'lmagandan keyin u kishiga hadislar yetmay qolgan bo'lishi yoki ba'zi zaif hadislarda sahih deb o'ylab olgan bo'lishlari yoki ba'zi sahih hadislarni zaif deb o'ylab tashlab yuborgan bo'lishliklari shundan ko'pincha hadislarga teskari bo'lib istihod qilib qo'ygan bo'lishliklari mumkinmi mumkin ekan mana mü? mumkin demak ana yani shuning uchun ham hadis sohasida boshqa muhaddislarga abu ergashilnadi ge augpiga qaralinmaydi yani, hamma vaqt ham hamma vaqt ham ya'ni u kishini gapi hadis sohasida to'g'ri bo'lavermaydi ba'zida u kishini gapi olinmaydi hadis sohasida fida olinadi agar o'sha fihdagi gapi ham hadisga teskari bo'lib qolsa olinmaydi shunaqa desa hamma muammo tugaydi an buniabdulbar rahimulloh ilm kitobida keltirganlar bu qissani ya'ni ibn i lloh aytadilar eng katta xatarlardan biri avom kishilarga qalbi ko'tarmaydigan narsalarni gapirishlik deganlar ya'ni miyasiga sig'dir olmaydigan narsani gapirish odamlarga eng og'ir narsa mana shu yoki ularning nafsida uni ziddi o'rganishib qolgan narsalarni gapirish ya'ni odamlarni haligi urf odatiga qarshi gapirish eng xatarlik narsa shu albatta endi bunda shariat buyurmagan narsalar ochiqchasiga shu narsalar nazarda tutilyaptida agar shariat ochiqchasiga buyurgan narsa bo'lsa masalan mana tavhid odamlar tushunmaydi qalbi ko'tarmaydi uni ziddini tushunadi odamlar shirkni deb payg'ambarlar shirkka da'vat qilib yuravermaganku odamlar tushunsin tushunmasin qalbi ko'tarsin ko'tarmasin ularni urf odatiga to'g'ri bo'lsin xilof bo'lsin kelib payg'ambarlar ana shu narsalarni gapirgan hozir bu yerda bular nazard tutilmayapti shuning uchun ham ko'pincha ana shu ishkallar hozir bizdagi odamlarda ulamolarni mana shu so'zini o'rniga qo'yib tushunmaslikdan kelib chiqadi siz hozir odamlarga tavhidni ham gapirmasligingiz kerak endi nimaga desa mana javziy aytgan odamlar tushunmaydi hozir gapirma deydi unda payg'ambarlar nimaga gapirdi tushunmagan qavmga keldi ko'ryapsizmi demak bu gaplarni o'rniga qo'yish kerak javziy so'zlaridan maqsad odamlarni qalbi ko'tarmaydigan ya'ni aqli ko'tarmaydigan narsani ularni urf odatini ziddini gapirma degani halol harom bo'lmagan narsalarda ochiq farz yoki ochiq harom bo'lmagan narsalarda aqli ko'tarmaydigan ishni qilma ularga odamlarga degan urf odatini ziddini qilma deyapti mana shu narsani gapirayotgan odam o'zini nafsini xatarga qo'yadi birinchidan deyapti ko'tar olmaydi odamlar uni tushunmaydi mustahab masalalarda aytishingiz mumkin sunnat masalalarda muboh masalalarda ha endi shariatdagidek bo'lsin deb odamlarni tushunmaydigan narsasini gapirib ularni fitnaga solinmaydi ya'ni shuning uchun ollohdan qo'rq ollohdan qo'rq biror bir omlardan maxluqqa uni ko'tarolmaydigan narsasini gapirma unga sen hiyla qilib va unga yumshoqlik qilib gapirmasdan to'g'ri unga gapiraverma deyapti balki gapirsang ham mana shunday hiyla qilib yumshoqlik qilib qog'ozga o'rab chiroyli qilib gapir unga deyapti aks holda odam da'vatdan nafratlantirib oladi odamlarni mana shu narsani yana takror aytyapmiz ummat talab bo'lsa ham aytamiz har doim shuni chunki tushunmayapti hali ham mana shu adminlar aytamizku odamlarni aqli ko'tarmaydi hozir avtomat bilan qora bayroqni va shariat bizga buyurmaydi ham avtomat bilan qora bayroq tursin hamma yoqda darslarda masalan ana shunga o'xshagan masalalarda aytilnyapti olloh olloh ollohdan qo'rq bir avomga uni aqli ko'tarmagan iymoni ko'tarmagan narsani gapirma deyapti unga bir yumshoqlik qilib hiyla bilan ya'ni bir chiroyli uslub bilan yetkazilinadi aql ko'tarmaydigan qilib gapirma deganda ana shu narsalarda nazarda tutiladi bu ollohdan qo'rqmayapsan sen maxluqdan qo'rqyapsan degani emas ekan man balki ulamolar siyrati sodil xotir kitobidan yoki hozirgi kunda masalan shaxslar haqida ham tasavvur qiling odamlar bitta shaxsga o'rganib qolgan shuni katta allomay zamon deb dunyodagi haligi dunyoni ko'tarib turgan odamdan bittasi deb o'ylaydi endi sizga ana shunda shariat buyurmaydi chiqib shu odamni so'king deb agar noto'g'ri ishlari bo'lsa ham balki o'sha odamni nomini aytmasdan lekin o'sha odam aytgan noto'g'ri gaplarni to'g'irlab ketaverasiz odamlarga chiqib mana shu odam aytgan mana shu ishi zarolat demaysiz chunki ko'tarolmaydi u mana shu odam aytgan desangiz Deseyiz, e yapsız, mana shu ishing zalolat desangiz unchalik yomon ularga og'ir botmasligi mumkin lekin mana shu odam aytgan ana shuni desangiz og'ir botadi ana shunda yana aytyapmizda mana nima uchun mana shu odam deb biz ismini aytmay shunaqa qilib uni qog'ozga o'rab gapirayotganimizni o'zicha chiqadida bittasi admin masalan xuddiki hech kim tushunmagan narsani yani men tushundim deb aqlli deb o'ylab o'zini shuncha qilinayotgan ishni işte, barbod qilib katta qilib o'shani rasmini qo'yib o'tiradi ishlatmaydi kallani nimaga axir shu shunchalik şu, like qo'rqoq o'ylaydi nima kelib o'ldirib ketadimi bizni birov masalan shu nomini aytsak bir odamni nima bo'ladi xuddiki hamma qo'rqyapti bu kishi qo'rqmayapti xuddikida de. ana yani shunaqa fikr qiladi o'zicha shunda bir siyosat bo'ladi mana aytayotgandek hiyla qilasan sen uni ismini aytsang hamma kelib so'kib seni ey sen ayysen, kim eshitib i̇şte, o'tirmaydi sizni gapigizni eshitmasdan so'kishni boshlaydi chunki qaraydi rasmi turibdi senga kim qo'yibdi buni haqorat qilishni deb boshlaydi ha unga keyin eshitib ko'r deb tushuntira olmaysiz a o'shani rasmini qo'yib qo'ymasdan otini yozib qo'ymasdan lekin o'sha qilgan ishni yoki shu odam gapirgan gapni gapirsangiz odamlarga shu to'g'ri narsa aqida bo'lib o'rnashsa ha keyin de, e, mana shuni o'sha aytgandi desangiz ham keyin ha unda noto'g'ri ekan deb keyin qabul qiladi mana abdulloh muborak bilan avzoiyni qissasida o'tdikku abu hanifani yomon ko'rardi avuzai keyin nima qildi abdulloh muborak abu hanifani chiroyli çıral chiroyli fatvolarini olib bordida abuzaiga ko'rsatgandi yaxshi ko'rib qoldi zo'r odam ekan bun ana shunda hozir sizga abu hani fatvolarini ko'rsataymi desa e yo'qot derdi avzai kimligini aytmadida shunday chiroyli qilib ko'rsatdi keyin oxirida zo'r ekanki bu odam kim bo'ladi desa abu hanifa deganda qabul qildi mana tushunmaydi hozir mana shu narsani ish qilyapman deyotgan odamlar ana shuning uchun oxiri bularga keyin ki haligi umar roziyallohu anhudan o'tdikmi so'zlarini bir odam o'zini yomon gumonga qo'ysa unga yomon gumon qilgan odamdan o'pkalamasin endi o'zidan o'pkalasin dedilarku ana shuning uchun ham bu adminlarga endi yomon gumon qilishga majbur bo'lasiz bular rostdan ham shu da'vatdan odamlarni nafratlantirish uchun qo'yilgan odammi deb o'ylaysiz keyin xafa bo'lib qoladi qarasangiz bizni deydi shunaqa deb o'ylayapsiz ekan deydi unda ayganini qilish kerakda shunaqa deb o'ylash kerak bo'lmasa agar aytganini qilish kerak qilma degan ishni işte qilmaslik kerak qil degan ishni işte qilish kerak o'z boshimchalik olmasdan bir odam o'ziga yomon gumon qilishga odamlarni umid beryaptimi endi o'zidan kelasin u yomon gumon harom deb chiqadida yomon gumon ana shunaqa o'rinda harom ham emas sen o'zingni chunki majbur qilyapsan shunaqa narsaga odamlarni majbur qilyapsan o'zinga nisbatan yomon gumon qilishlikga aytyaptiki ko'tarayotgan qilib ularni hiyla qilib mana yumshoqlik bilan tushuntiriladi o'rganib qolgan narsasini ularga qoli aytadilaravomlarga tushunmaydigan qilib gapirish aqllari ularni shu gapni mag'zini ko'tarmaydigan narsalarni gapirish hikmatni noo'rin joyiga qo'yish bu deyapti mana odamlardan ya'ni odamlarni hikmatdan nafratlantirasiz o'shani so'kishligiga sababchi bo'lasiz noorin joyga qo'yish bo'lgan bu bitta imom javuziy yoki shotibiydan emas hamma ulamolardan bunaqa gap keladi sahobalardan hattoki shunaqa narsalar kelgan isom kitobidan imom g'azzoliy aytadilar bilginki har qanday uyda o'tirgan odam qayerda o'tirgan bo'lsa ham bu, bu zamonda munkardan xoli bo'lmaydi degan ya'ni odam subhanalloh imom g'azoliy ming yil avval aytyapti ming yillar avval bo'lgan imom g'azzoli milodiy minginchi yillarda yashagan u kishi odam uyda o'tirib ham hozir munkardan salomat bo'lib tirmaydi deyapti u kishi o'sha zamonda aytgan bo'lsa endi hozir nima deysiz telefon bo'lmagan u zamonlarda televizor bo'lmagan hamma munkar hozir uyni ichida ko'chaga chiqmay uydni ichida hamma munkarni qilib o'tirsa bo'ladi odam internetga kirib olib xohlagan narsasini ko'radi xohlagan fitnasini tarqatadi o'tirib olib gunoh qilish oson bo'lib qolgan hozir ya'ni o'z navbatida o'tirib olibh qilisaman shuni aytyaptida hozirgi zamonda odamzod uyda o'tirib munkardan xoli uh, qolmaydigan bo'lib qolgan deyapti chunki birinchidan odamlarni to'g'ri yo'lga boshlashdan dangasalik qilib o'tiradi deyapti ya'ni uyda otib olib odamlarga bir nasihat qilmaydi ko'cha ko'yga chiqib odamlarga o'rgatmaydi ta'lim bermaydi yaxshilikka undamaydi ularni aksar odamlar bo'lsa johil shariatni bilmaydi o'rgatmayapti hech kim ularga degan alhamdulillah hozirgi zamonda aytyapmiz ko'chaga chiqib o'rgatish ham hojat qolmayapti uyda o'tirib o'rgatsa ham bo'lyapti mana odamlar ko'p shaharlarda kerak bo'lsa namozni shartlarini bilmaydi deyapti endi qishloqlar sahrolarni qo'yaverasan shaharlarda bilmagandan keyin odatda shaharda ilm ma'rifat rivojlangan bo'ladiyu shaharda odamlar johil bo'lib ketdi deyapti qishloq va bodiyalar sahrolarda endi qo'yaver qancha arobiylar bor turkmanlar bor kurtlar bor deyapti johil millatlar xilma xil turdagi xaloyiqlar bor bilmaydi islom ahkomlari namozni bilmaydi tahorat qilishni bilmaydi bizda aksar odamlar masalan tahorat qilishesa pastini yuvishni tushunadi menimcha bu narsa hammani boshidan o'tgan bo'lsa kerak birinchi masjidga borishida tahorat qil dsa hamma shunday pastini yuvib ketaveradi shu deb o'ylaydi tahoratni tahorat u emas uni yuvmasak ham hech narsa qilmaydi tahorat yuz qo'l oyoq bosh mana shu ayoli bilan qo'shilsa o'sha saudini yuvib chiqsang bo'ldi deb o'ylaydi asbobni boshqa joyda şey nima qildi deydi boshqa joy şey tozaku deydi yuraveradi ana shunaqa qilib shu darajada odamlar johil bo'lib ketgan mana ana shuni aytyaptida hozir g'azzoliy bilmaydi odamlar deyapti bu odamlar bo'lsa uyda o'tirib oladida ana shularga o'rgatmagani uchun gunohkor bo'ladi deyapti eng katta mas'uliyat mana shu narsada bugungi kunda o'sha mullalarni bo'yniga tushadi chunki ularda vakolat bor shu narsada ular aytishi mumkin ha sen o'rgat bo'lmasan nimaga bizni bo'yimizga to'nkyapsan qo'ymayapsanku o'rgatgan odamlarga o'zing o'rgatishing kerak ana shu narsalarni endi gapirgan gapi muhtaram deb o'sha prezidentga hamu sano aytishdan boshlaydi hokimlarga salovat bilan tugatadi o'rgatmaydi odamlarga dars bermaydi masalan masjidlarda kunlik dars uyushtirish kerak maktablarga borib shunaqangi odobnoma darsni o'tish kerak o'zi qilmaydi qilganlarga ham qo'ymaydi qanaqa qilib odamlar ilm oladi endi

dindor chiqib qolsa hamma yoqni mulla bosib ketdi deydi yaxshiyam bir to'rtta beshta artistlarga qarang endi qancha haligi e, havaskor artistlar bor yulduz deydi artis artistlar haligi yulduzlik darajasiga ko'tarilgan ular odamlarga ko'p ko'rinmaydi aslida har bitta masjidda bitta faqih bitta haligi kalta kaltakdegan mulla emas faqih haqqoniy ha, tushungan odam dinni o'tirib odamlarga ta'lim berish kerak deyapti mullalarni aksariga qarasangiz u faqiqlikni qo'ying o'zi musulmon kishi o'zi bilishi vojib bo'lgan ahkomlarni bilmaydi aksari namozni yil chiqaribubosasa qilib o'tiradi qanchasi qarasangiz bilmaydi namozni ahkomlarini boshqasini bunaqa odamlar odamlarga dinni qanday o'rgata oladi deyapti qarang har bir qishloqda ham bittadan odamlarga dinni o'rgatadigan odam kerak ana shunng uchun har bir faqih kim vojibki o'zining farzi aynidan bo'shasa farzi kifoyaga bo'shash kerak endi ya'ni farzi aynidan ham o'zini farzi kifoyasidan ham bo'shasa deyapti kan o'zini yurtida qo'shni shaharlarga ham chiqib odamlarga o'rgatish kerak yurtma yurt mahallama mahalla yurib endi bu i imkoni yani bo'lgandada albatta hozir endi hech kim bu narsaga qo'ymaydi ana shuni vakolati borlar qilish kerak vakolati borlar imom bo'lgan odamlar qilish kerak v arab o'zini qo'shni shaharlariga chiqib din o'rgatish kerak iroqliklar deyapti kurtlarga arablarga va boshqa millatlarga o'sha o'zini zamonidagi mintaqalarda aytyapti mana ularga dinlarini ta'lim berish kerak shariatdagi farzlarni buyurish kerak lekin afsuski o'zi imomlikka ham ana shu ishni qilolmaydiganlarni olib kelinadigan bo'lib qolgan hozir arab davlatlarida deysizmi ajam davlatlarida deysizmi istisnosiz bu narsa ozroq ana shunaqangi jonkuyar imom bo'lsa yo'qotishadi arab davlatlarida ham shu ahvol masjidlarda dars berishmaydi imkoniyat bor hech kim uni urmaydi so'kmaydi odamlar to'dalab shunday bir qiziqarli qilib dars bersa bo'ladi bermaydi imomlar o'likka o'xshab yuraveradi ha unga hech kim siyosatdan gapir demaydi hech bo'lmaganda mana shu bir ollohni tanit odamlarga farzini o'rgat yo'q o'shani ham qilmaydi hattoki chunki aytyapmiz o'zi imomlikka ana shu ishlarni qilolmaydiganlarni olib kelib qo'yishadi chunki o'zi aytdik o'tgan darslarda iordaniyani muftiysi armiyani sobiq polkovnigimi bir balosi qarang armiyani sobiq polkovnigi bir nimasi mufti endi pensiyaga chiqqandan keyin armiyada muftiy bo'lgan bu yoqda endi u muftiy o'shanaqangi imomlarni qo'yadimi mana shu hozir g'azoliy aytayotgandek jonkuyor imomlarni hech qachon qo'ymaydi qachon ana shu o'ziga o'xshagan bir soldatlarni imom qilib qo'yadi kitobidan qola ibn muaz az zohid aytadilar ahsan shay kalamun min bahrin amiq ala rafiq eng yaxshi narsa raqiq kalom ya'ni juda yam bir e, go'zal bir gap chuqur dengizni ichidan chiqariladigan va yumshoq kishining tilidan chiqariladigan eng yaxshi narsa ana shu kalom deyapti ya'ni chuqur dengiz degandan maqsad bu yerda olimni nazarda tutyapti ya'ni bir olim insonni ichidan e, ajoyib bir gapni chiqarsang yumshoq bir olimni tilidan eng yaxshi narsa mana shu degan yani, mana yani, shuyerda tugadi mavzu ya'ni tariqotiy ta'lim haqidagi mavzu edi keyingi mavzu al fatva haqida ekan fatvo berish kim haqli, kim nohaqli, qanday holatlarda beriladi inshaalloh buni keyingi darsda davom ettiramiz Alloh alam